Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Bugungi fanimiz nomi transportda tadbirkorlik asoslari. Mavzu: tadbirkorlik faoliyatida avtomobil transporti obyekti sifatida. Tadbirkorlik reja. Birinchi rejamiz: tadbirkorlik faoliyatining mazmun mohiyati, huquqiy asoslari, shakllari va ularning tavsiflari. Korxona. Ikkinchi rejamiz: korxona mustaqillik xo'jalik faoliyatini yurituvchi bozor subyekti. Uchinchi rejamiz: avtomobil transporti xizmatlari ko'rsatish tadbirkorlik faoliyati sifatida. To'rtinchi rejamiz: avtomobil transporti xizmatlari bozori va uning tarkibiy tuzilmasi. Beshinchi rejamiz: avtotransport korxonalari, ularning turlari va vazifalari. Endi birinchi rejamizga keladigan bo'lsak, bozor, tadbirkorlik, biznes. Tadbirkorlik bizga nima uchun kerak? Tadbirkorlik deganda biz nimani tushunamiz? Tadbirkorlik bu foyda olish maqsadida fuqarolar va yuridik shaxslarning o'z tashabbusi asosida mustaqil faoliyatidir. Biznes esa tavakkalchilik va o'zining javobgarligi ostida xususiy yoki qarzga olingan vositalar hisobidan amalga oshiriladigan asosiy maqsadi foyda olish va o'z faoliyatini rivojlantirishga qaratilgan tashabbuskor iqtisodiy faoliyatdir. Ishbilarmonlik. Biznes yuritish uchun amaliy qulay sharoit tug'dirib berish, kichik biznes va xususiy tadbirkorlikni har tomonlama qo'llab-quvvatlash va rag'batlantirish real iqtisodiyotni isloh etishning navbatdagi eng muhim yo'nalishidir. O'zbekiston Respublikasining tadbirkorlik faoliyati erkinligining kafolatlari to'g'risidagi qonunda tadbirkorlik faoliyati tadbirkorlik subyektlari tomonidan qonun hujjatlariga muvofiq amalga oshiriladigan o'zi tavakkal qilib va o'z mulkiy javobgarligi asosida daromad, ya'ni foyda olishga qaratilgan tashabbuskorlik faoliyatidir deb tavsiflanadi. Tadbirkorlik munosabatlari ikki turga bo'linadi. Bular gorizontal munosabatlar va vertikal munosabatlar. Gorizontal munosabatlar, ya'ni tadbirkorlik subyektlari o'rtasidagi shartnomaviy munosabatlar hisoblanadi. Vertikal munosabatlarda esa tadbirkorlik subyektlarining ichki tuzilmalar o'rtasidagi munosabatlari hisoblanadi. Tadbirkorlik huquqining asosiy prinsiplari quyidagilar. Iqtisodiy faoliyat erkinligi, tadbirkorlik subyektlarining tengligi, iqtisodiy manfaatlarni himoya qilish, bozor infratuzilmasini shakllantirish, davlatning ta'sir etishi, qonuniylik, o'zaro erkin raqobat, narxlarni shakllantirish, iqtisodiy faoliyat erkinligi, bular hammasi tadbirkorlik huquqining asosiy prinsiplari hisoblanadi. Tadbirkorlik munosabatlari asosan 3 guruhga ajratiladi. Birinchisi, tadbirkorlik faoliyatini tashkil etish, uni amalga oshirish bilan bog'liq munosabatlar. Ya'ni bevosita tadbirkorlik faoliyatini tashkil etish va tugatish, mahsulot ishlab chiqarish, ish bajarish, xizmat ko'rsatish bilan bog'liq tadbirkorlik faoliyatidir. Ikkinchisi, tadbirkorlik subyektlarining boshqa subyektlar bilan bog'liq va uni boshqarish munosabatlari. Izoh berib ketsak, demak, tadbirkorlik subyektlarining boshqa subyektlar, davlat organlari o'rtasida, shuningdek, tadbirkorlik faoliyatiga rahbarlik qilish va boshqarishdan kelib chiqadi. Uchinchi guruhimiz esa tadbirkorlik subyektining ichki munosabatlari. Ya'ni har bir korxonaning, birlashmaning ishlab chiqarish tuzilmalari o'rtasidagi ichki munosabatlar shaklida namoyon bo'ladi. Tadbirkorlik subyektlari kimlar? Tadbirkorlik subyektlari kimlar hisoblanadi? Ya'ni O'zbekiston Respublikasi Fuqarolik kodeksining 24-chi moddasiga muvofiq jismoniy shaxs fuqaro yakka tadbirkor sifatida davlat ro'yxatidan o'tkazilgan paytdan boshlab tadbirkorlik faoliyati bilan shug'ullanishga haqlidir. Yuridik shaxs esa tadbirkorlik faoliyati subyekti bo'lishi uchun tegishli tartibda davlat ro'yxatidan o'tgan, bunday faoliyatning muayyan turi bilan shug'ullanish uchun
ruxsatnoma, ya'ni litsenziya olgan bo'lishi kerak. Tadbirkorlik faoliyati subyekti hisoblangan korxona yoki firma yuridik shaxs deb tan olinishi uchun Fuqarolik kodeksining 44-moddasida nazarda tutilgan tartibda davlat ro'yxatidan o'tkazilgan bo'lishi kerak. Tadbirkorlik munosabat obyektlari quyidagilar hisoblanadi. Birinchi, ashyolar, pul va qimmatli qog'ozlar, o'zga mol-mulklar. Ikkinchi, bajariladigan ishlar. Uchinchi, ko'rsatiladigan xizmatlar. To'rtinchi, tadbirkorlik faoliyatida foydalaniladigan nomulkiy ne'matlar, ya'ni firma nomi, tovar belgisi, tijorat siri va boshqalar tadbirkorlik munosabatlarining obyekti hisoblanadi. Foyda ko'rish maqsadida tavakkal qilib tovar ishlab chiqarish, ish bajarish, xizmat ko'rsatish bilan shug'ullanish ixtisoslashgan faoliyatga aylangan taqdirdagina tadbirkorlar deb hisoblash mumkin. Agar fuqaro bunday harakatlarni alohida hollarda vaqti-vaqti bilan foyda ko'rishni o'z oldiga maqsad qilib qo'ymay amalga oshirgan taqdirda, masalan, o'zidagi ortiqcha qishloq xo'jalik mahsulotlarini yoki keraksiz bo'lgan boshqa ashyolarni sotishi yoki ishlarni bajarib berish uchun shartlashib va u bajarilganligi uchun haq olinadigan bo'lsa, bunday faoliyatni tadbirkorlik faoliyati deb bo'lmaydi. Chunki bu kabi munosabatlar fuqarolik huquqi normalari bilan tartibga solinadi. Shuningdek, bank muassasalariga foiz olish maqsadida jamg'arma qo'ygan fuqarolar, qimmatli qog'ozlar sotib olgan shaxslar ham tadbirkorlar hisoblanmaydi. Tadbirkorlik subyektlarining o'ziga xos belgilari quyidagilar, ya'ni davlat ro'yxatidan o'tgan bo'lishligi, muayyan faoliyat turlari bilan shug'ullanishlari uchun albatta ruxsatnomaga ega bo'lishlari lozimligi, o'z mol-mulkiga ega bo'lishligi, tadbirkorlik huquq va majburiyatlariga ega bo'lishligi, bunday huquq va majburiyatlarning doirasi O'zbekiston Respublikasi qonunlari bilan hamda ularga muvofiq qabul qilingan mazkur tadbirkorlik faoliyat yurituvchi subyektlarning ta'sis hujjatlari bilan aniqlanadi. Mustaqil javobgarlik, ya'ni javobgarlik uning o'z mol-mulki doirasida amalga oshiriladi. O'zlarining buzilgan huquqlarini va qonuniy manfaatlarini sud orqali himoya qilish imkoniyatiga ega ekanligi tadbirkorlik subyektlarining o'ziga xos belgilari hisoblanadi. Tadbirkorlik faoliyati subyektlari belgilangan tartibda ro'yxatdan o'tgan hamda tadbirkorlik faoliyatini amalga oshirayotgan yuridik va jismoniy shaxslardir. Kichik tadbirkorlik subyektlari yakka tartibdagi tadbirkorlar, oilaviy korxonalar, mikrofirma va kichik korxonalar hisoblanadi. Yakka tartibdagi tadbirkorlik esa yuridik shaxs tashkil etmagan holda jismoniy shaxs tomonidan tadbirkorlik faoliyatining amalga oshirilishi hisoblanadi. Korxona bu yuridik shaxs maqomiga ega, mustaqil ravishda xo'jalik faoliyatini yurituvchi subyekt bo'lib, o'ziga tegishli bo'lgan mol-mulkidan foydalanish asosida iste'molchilar, ya'ni xaridorlar talabini qondirish va daromad, ya'ni foyda olish maqsadida mahsulot, ish, xizmat ishlab chiqaradi va sotadi yoki ayirib boshlaydi. Korxonani turli belgilariga ko'ra tavsiflash mumkin. Ya'ni ishlab chiqarish va texnika munosabatlarida korxona bu ishlab chiqarilayotgan mahsulotlar hajmi va turlari, ularni tayyorlash texnologiyasiga miqdor va sifat jihatidan mos keluvchi mashinalar tizimi. Keyingisi ijtimoiy munosabatlarda korxona bu turli kategoriyadagi xodimlar o'rtasida ularning huquq va majburiyatlari asosida yuzaga keluvchi munosabatlar. Tashkiliy huquqiy munosabatlarda korxona huquqiy shaxs sifatida faoliyat yuritadi. Moliyaviy iqtisodiy munosabatlarda korxona bu tarmoqning mustaqil bo'g'ini bo'lib, o'z-o'zini moliya bilan ta'minlash, o'z-o'zini boshqarish, ya'ni bozor munosabatlari tamoyillarida faoliyat yuritadi. Avtomobil transporti bozorining tarkibiy tuzilishi quyidagilardan iborat. Mana avtomobil transporti bozori bu